15-aprel kuni taxminan soat 19:52'da Yunusobod tumani Xalqobod ko'chasida karantin qoidalarini nazorat qilish maskanida xizmat olib borayotgan ichki ishlar va milliy gvardiya xodimlari yo'l transport hodisasiga guvoh bo'lishadi. Ma'lumotlarga qaraganda haydovchi 1997-yilda tug'ilgan Akbarov Murabbo spirtli ichimlik ta'sirida bo'lgan. Bu ham yetmaganidek, unga birinchi yordam ko'rsatmoqchi bo'lgan xodimlarga har xil kurakda turmaydigan so'zlarni aytib, haqoratlab qarshilik ko'rsatdi. Olib borilgan o'rganish ishlari natijasida aniq bo'ldiki, Akbarov Murabbosda haydovchilik guvohnomasi, ishonchnoma, karantin davrida harakatlanish uchun beriladigan maxsus ruxsatnoma ham yo'qligi ma'lum bo'ldi. Haydovchi mast holda bo'lib, avtomobilni boshqarib kelib, to'siq postda ko'chani yuzda turgan xodimlarga nisbatan bo'ysunmasdan daraxtga borib, o'z ehtiyotsizligi oqibatida o'lganligi uchun avtomobilni yo'l transport hodisasi rasmiylashtirilmoqda. Ma'muriy ishlar bo'yicha Yunusobod tumani sudida 1997-yilda tug'ilgan Akbarov Murabbosning ishi ko'rib chiqildi. Unda voqeaning tafsilotlari o'rganildi. Guvohlar va sudlanuvchining so'zlari tinglandi. Yuragim siqilganda, ozgina kelishmovchilik qoldi o'zimga yaqin insonlarim bilan. Shunga kayfiyat ko'tarib anaqasida aroq iste'mol qildim. O'zim bozor tutarimni yo'qotib qo'ydim. Huquqbuzarlik yuzasidan to'plangan barcha hujjatlar atroflicha o'rganilib, Akbarov Murabbosga nisbatan sud hukmi chiqarildi. Akbarov Murabbos Murakbar o'g'li O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi va 194-moddasini birinchi qismida ko'rsatilgan huquqbuzarliklarni sodir etganlikda aybli deb topilsin va unga Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-moddasi birinchi qism bilan bazaviy hisoblash miqdorining bir barobar miqdorida, ya'ni 223 ming so'm jarima jazosi, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi bilan 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Hamyurtlarimiz sinovli kunlarni o'tkazayotgan bir pallada ayrim qalbi nopok kimsalarning jinoyat ko'chasiga kirishi albatta ayanchli holat. Bugungi murakkab vaziyatda o'zgalarning moliga ko'z tikish bu o'ta ketgan pastkashlikdan boshqa narsa emas. Karantin kunlarida Andijon shahrida sodir etilgan o'g'irlik tafsilotlari huquq-tartibot idoralarining sa'y-harakati tufayli qisqa fursat ichida aniqlandi. Noma'lum shaxs Andijon shahri O'zbegim mahallasi Musayev ko'chasida joylashgan avtomashinalarni yuvish shoxobchasiga g'ayriqonuniy ravishda kiradi. Mazkur shoxobchada mavjud bo'lgan temir seyfdan 36100 AQSh dollari hamda 87 million so'mlik pul mablag'ini olib, voqea joyidan yashirinadi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan olib borilgan tezkor surishtiruv harakatlari natijasida mazkur o'g'irlikni Andijon shahri Taraqqiyot mahallasida istiqomat qiluvchi fuqaro tomonidan sodir etilganligi aniqlandi. Uning yashash xonadonidan 32431 AQSh dollari hamda 47 million 390 ming so'm miqdordagi pul ashyoviy dalil tariqasida bayonnoma orqali rasmiylashtirildi. Pul bo'lishini bilganman, seyf turgan edi. Seyfda chekasida tumanlar joyi bordi, ochiladigan pulni olib, o'sha moykada fortishkasidan sakrab tushib ketdim. Uydagilar bilishmagan. Bir-ikkitasini qarz olib, o'tirganman deganlar. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 169-moddasi 1-qismi A bandi bilan jinoyat ishida gumon qilinish tariqasida ishtirok etishga jalb qilinib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ishlangan. Hamda 2020-yil 2-aprel kuni unga nisbatan ushbu modda bilan ayblov e'lon qilinib, shu kunning o'zida unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda mazkur jinoyat ishi bo'yicha tergov harakatlari davom etmoqda. Albatta, har qanday jinoyatga jazo muqarrar, lekin nafsi hakalak yotgan kimsalarga sharoit yaratib bermaslik uchun hamyurtlarimiz o'z mulklarini yetarli darajada asrab avaylashlari, hushyor va sergak bo'lishlari zarur. Nargiza Ishonova, O'tkirbek O'zganov, Yoshlar.